Soqollilar, siz uchun yomon xabar. Soqolingizdagi mikroblar soni itning yungidagidan ham ko'ra ko'proq ekan. Buni Shvetsariya olimlari topishdi. Ular inson soqoli va kuchuk junidan namuna olishdi. Qarashsa, barcha soqolda juda ko'p mikrob va bakteriya topilgan. Qarib har uchinchi soqol shunchalik ifloski kasal qilishi mumkin. Aksar itlarning yungi odamning soqolidan toza va xavfsiz bo'lib chiqqan. Bu tadqiqot tasodifan kasalxonada boshlangan. Lekin olimlar shu asno soqol sirlarini aniqlashdi. Xullas, mikrobsiz yuraman desangiz endi soqolni qirtishlang.